Assalomu alaykum aziz Tomosha TV kanalimiz obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan jamiki aziz yurtdoshlar. Hozir aziz yurtdoshlar ozgina shovqin, chunki ko'chadamiz, sizlarga manzillarni tushuntirib o'tamiz. Mana ko'rgan bo'lsalaring metro Cherimushka. Hozir xabarlaring bor, oktyabr oylariga ham reyslar qo'yildi. Bugungi video roligimizda shu narxlari qanchadanligini bilishingiz mumkin. Xohlaganlar bo'lsa albatta shu manzillarga kelib ham olib ketishlari mumkin bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun ma'lumotlarni yetkazishda harakatdamiz. Sizlardan ham bir iltimos qilib qolardim. Telefoningizda o'ng tomonida pastki qismida podpisatsiya degan qizil tugma bor. Shuni bir marta bosib qo'ysangiz, bizni kirgizib borayotgan video roliklardan birinchilardan ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Yana bir aziz yurtdoshlar, shu ushbu video roliklarimizda ko'pchilik yurtdoshlarimizga tarqalishi uchun bittagidan like so'rab qolaman. Hozir manzillarni tushuntiraman. Kelib shu yerdan ham sotib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Qani unda video roligimizni boshladik. Yurtdoshlar, mana manzilni ko'rib olinglar. Mana katta zdaniya turibdi, ko'rgan bo'lsalaring. Mana shu zdaniyaning tagida mana Cherimushka degan yozuv bor, katta. O'shidan metrodan chiqsalaring ham bo'ladi. To'g'riga kirilganda o'tgan video roliklarimizda ko'rsatganmiz. O'sha joyda ham aviakassa bor, Jamshid akaniki. Hozir shunaqangi ochiqliklar ko'pligini hisobiga mana yangi joyga aviakassa ochibdi. Mana bu tomonidan yo'lni bu tomonidan metrodan chiqsalaring ham mana bunday katta zdaniya bor mana. Yaxshilab tanib olinglar. Panorama Torgovoy Center. Shetdan chiqqanlaringdan keyin mana to'g'riga qarab mana shu sariq zdaniyalar tugashiga borsalaring, o'sha aviakassa yangi aviakassa joylashgan. Mana yurtdoshlar, hozir mana bilet olib turishgan insonlar yoki biletga ochiqlikka turishdi. Shuncha akalarimiz mana kelib bemalol shu yerdan ham olsalaring bo'ladi. Hozir mana shu yerdan kirasizlar. Biletni oldinglarmi aka, xudo xolasa? Ha, assalomu alaykum. Biletni oldik, xudo xolasa. Ha. 29 sentyabrga ekan. Bagaj 20 kilo plus 5 kilo ruchnoy. Xudo xolasa. Xuddi shu manzillardan oldinglar. Mana ichkariga kirishchi. Mana manzilga yetib keldi. Shu yerga kelsalaring, shu yerdan bilet olishlaringiz mumkin. Hozir kiramizda vaziyatlarni o'rganamiz. Sizlarni qiziqtirgan savollaringizni berib, javoblar olishga harakat qilamiz. Mana boshladik. Ye, assalomu alaykum. Xormang aka. Jamshid aka hamdi yoniga kelardik. Qayerdalar? Ichkaridalar. Bismillahir rohmanir rohim. Qani kiraylikchi. Azonku, lekin ularni javob berish hali vaqti ko'proq ekanda 1,5 sutka, 2 sutkada tayyor bo'ladi, bir xillar 3 sutkada tayyor bo'ladi. Endi biz passajirlarimizga bular topshirganda 72 soat ichida shu analiz javobi bilan chiqib ketish kerak. Qo'lida shu 72 soat ichida shu analiz javobi bo'lish kerak. Endi O'zbekistonga borgandan keyin bular o'sha narsani topshirmasa yoki bir qandaydir falshivi bilan ketib qolsa, u yerda juda ham qo'ymayapti. Keyin kompaniyalarga shtraf qo'yadi katta. Shuning uchun bu kompaniyalar bu yerda tekshirib hammasini kim tushiryapti? Ona va bolalilar bo'ladi, yosh bolalilar. Shu bolalarga qanchadan bilet sotilmoqda? Endi bu kommersiya reyslarda qaysidir kompaniyalar sotyapti, masalan bir xil kompaniyalar sotmayapti, chunki bolalarga sotish kimgadir vegini bas kompaniyalarda. Yosh bolalarga endi 1 yoshda, masalan, chaqaloqdan 2 yoshgacha bo'lgan holatda 10% sotilyapti. Keyin kattalariga 30% skidka qilib beryapti. Hali masalan 2 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan holatga 30% skidka qilib beradi. Endi kak vizrosida qangi bas-ku, masalan, sal ozgina yengilroq qilib shunaqa sotilyapti hozir. Ularni boshqa shaharlari bor-ku. O'zbekistonga reys qo'yilganmi? Masalan, Piterdan. Endi masalan, hozir Piterdan sotilyapti-da, 31 ming sotyapmiz. Namanganga sotilyapti. Piter Namangan sotilyapti. 29-chi sloga. Ayfalay kompaniyasi. Aziz yurtdoshlar, qanaqangi reyslar bo'lsa, mana shu ekraningizda avia bilet plus 2020 o'sha Telegram manziliga kirasizlar. O'sha yerda aka, o'sha yerga tashlaymiz hamma ma'lumotni. Qanaqangi narxlari va kunlarini tashlab borilyapti. Savollarni o'qishni boshlayman. Online yoki kelib olish kerakmi? Shu haqida
Endi onlayn tarzda biz ko'pchilikka yordam qilaylik dedik, uzoqdagilarga bo'pti. Xo'p, masalan, Saxalindan kelib olib tushyapti, Vladivostokdan, Krasnodardan, ko'p hali boshqa shaharlardan, uzoqdan. Endi biz ularga iltimos qilib, iltimoslarga mana WhatsApp nomerimiz, qanaqa informatsiya bo'lib turgan bo'lsa, biz Telegram kanalimizda o'qinglar, olinglar. Qo'limizdan kelsa, vaqtimiz bo'lsa, biz javob beramiz. Hammasi tushuntirilib yozilgan shu kanalda. A bizikilar nima bo'lyapti? Telefon qo'yaryapti nomerga. Endi u yerga pasportni rasmga olib tashlagandan keyin u yerda o'tirgan, bilet yozib turgan u pasportni ko'chirish kerak. Kerakli danlarni, danlarni ko'chirib yozish kerak, kerakli danlarni. U bermayapti-da ularni ko'chirayotgan. Odamlar telefon qilyapti yoki galasovoy tashlayapti. Iltimos telefon qilmanglar. Adashmovchilik bo'ladi. Endi aeroportda bo'lib adashmovchilik bo'lsa bizni bo'ynimizga, bizga minus bo'ladi. Chunki biz yo bo'ynimizga olib